Yo, acele. Kredi korup oturursam uyda. Koreyalik kelinizni totdilar. Boring sochingizni oldirib keling deb totdilar. Nimaga desam, sochingiz o'sib ketibdi-yu. Nima bu ahvol? Odamga o'xshab yurmaysizmi deb. Kelmasiz qaysi kirgizmayman uyga deganingiz sartarosh ketaman hozir. Adam bo'lma. Sochingiz nima? Hazotgan stilimiz men bola, men boladagi. Bunaqa stil qilib olinglar dedim. Bunaqa stil mumkin emas aka. Qadam masaj seansda boshlaringizni masaj qilib. Bo'ldi. Davolar stressni yo'qotib ketadi.
ko'rayotgan edi. Juda ham bir mehrlarini juda berib, mana ko'rayotgan edi. Orqalarini ham ularni ham juda mehr berib oldilar. Rahmat kattakon. Xudohonga. Mana sochlarni oldirib, ishlarni bitirib keldi. Endi kelin oldiga.